Jahon, FIFA'dagi taxminiy reytingi necha? Shu bir 60 bilan 65 oralarida-da, shu 62-63 bo'lsa kerak menimcha. Ha, 67 bo'lsa kerak. 62-63 bo'lsa kerak menimcha. Ikonikman-da, takoy. Jeretimga qo'ysanglar, sal ko'payadi, 70 daga chiqadi. Shu 74-75 atrofida. 65. 89, 87 shu atrofda. Jetta 70 deb o'ylayman. Xamoyga qo'ysa 70. Oldinroq chiqardi, sentralroq 70 deb. Shu Spakoni 59. 56 bo'lsa kerak, shu zamellarga qo'ysa 80 daga aylanadi.